Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari muntazam olib boriladi. Shunga qaramasdan manqurt kimsalar tomonidan niyati qabih bo'lgan jirkanch ishlar sodir etilayotgan holatlar ham yo'q emas. Samarqand shahrining Panjikent ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelgan mana bu Nexia rusumli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan shubha ostida to'xtatilib tekshirilganda avtomashinaning yuk xonasiga o'rnatilgan musiqa eshitish moslamasi ichiga yashirilgan 42 dona rigaben va 280 dona Zardex nomli kuchli ta'sir etuvchi psixotrop dori vositalari borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirilib olindi. Hamda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. 2023-yil 8-fevral kuni Registon ko'chasi xizmat olib borayotgan vaqtimda Nexia rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirganimda transport vositasi shubhali tegilib, xolislar ishtirokida yuk xonasini ko'zdan kechirgan vaqtimizda yuk xonasiga o'rnatilgan samofir kolonka, ya'ni ovoz kuchaytirgich kolonkasining ichiga psixotrop moddalarni joylashtirib, Samarqand shahariga olib kelayotganligini aniqladik. Trans vositasi va haydovchi ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, hozirgi vaqtda qonuniy tarzda rasmiylashtirilmoqda. Mazkur holat yuzasidan fuqarolarga nisbatan to'plangan hujjatlar Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limiga topshirilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-moddasining 1-qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. 8-fevral kuni o'z mashinamda kelayotganimda dan xodimlari shubhasida to'xtatilib, mashinamda orqa bagajiga joylashtirilgan kolonkam orasidagi psixotrop moddalarini topib meni ichki ishlar bo'limiga olib kelishdi. Ichki ishlar bo'limida rasmiylashtirishdi. Bu ishimdan qattiq pushaymonman. 2 oy bo'ldi uylanganimga. Ota-onamningda yuziga ham qanday qarash nima bo'layapti? Qayerga olib ketayotgandingiz? Samarqandga. Shaharga olib ketayotgandingiz. Jahongir degan odamga. Nechi pul evaziga? 1.600.000, 1.700.000 atrofida. Jahongir akasini odamni tanishib, o'sha orqali olaman dedi. Men keyin Javohir ismli boladan topib olib keldim. Avvalam olib kelib yurganmidingizmi? Yo'q. Bu birinchi marta olib kelishingiz. Yo'q, ikkinchisi. Avvalam olib kelgansiz, to'g'rimi? O'sha birinchi olib kelganingizda qancha miqdorda pulga sotgansiz? 1.5 million. Buni hozir 1.800.000 kelishdingizmi? 1.600.000, 1.700.000. Kelishgansiz-a? Qayerdan olasiz bu psixotrop moddalarni? Javohir degan boldan olgandim. Necha pulga olgandingiz? 2 millionga. Necha pul foyda qilyapti shundan hozir? 400.000, 500.000. 400.000, 500.000 foyda evaziga olib borib shularni sotyapsiz, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz, 400.000, 500.000 foyda evaziga qanchadan qancha insonlarni yostiq qurishidan xabaringiz bormi? Yo'q edi. Ha? Qanaqa xulosaga kelib bo'ldingiz mana shu 400.000, 500.000 foyda uchun? Kechirishlaringizni so'rayman, boshqa qilmayman bunaqa ishlarni. Boshqa qilmoqchi bo'lganlarga ham tavsiya bermayman.